Assalomu alaykum. Bugungi brifingda O'zbekiston Respublikasi Transport vazirligi huzuridagi O'z temir yo'l nazorat inspeksiyasi tomonidan temir yo'llarida tashishlar xavfsizligini ta'minlash yuzasidan 2021-yilning 1-choragi davomida amalga oshirilgan ishlar to'g'risida axborot beramiz. O'z temir yo'l nazorat inspeksiyasi o'z faoliyatini O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2019-yil 19-apreldagi 337-son qarori bilan tasdiqlangan O'zbekiston Respublikasi Transport vazirligi huzuridagi temir yo'llarda yuk va yo'lovchilar tashish xavfsizligini nazorat qilish inspeksiyasi to'g'risidagi nizomda belgilangan asosiy vazifalarga muvofiq amalga oshiradi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzuridagi tadbirkorlik subyektlari faoliyatida o'tkaziladigan tekshiruvlarni muvofiqlashtiruvchi vakolatli organni xabardor etish tartibida hisobot davrida O'zbek nefti gaz aktsiyadorlik jamiyati Shortan gaz kimyo majmuasi mas'uliyati cheklangan jamiyat, Asia Craft Fergana mas'uliyati cheklangan jamiyat, Namangan ko'mir mas'uliyati cheklangan jamiyat kabi jami 53 ta korxona va tashkilotlarida tashuvlar xavfsizligiga rioya qilish yuzasidan tekshiruvlar o'tkazilgan. Tekshiruvlar davomida temir yo'llarda tashishlar xavfsizligini ta'minlash bo'yicha tashkiliy texnik chora-tadbirlar, poyezdlar harakati xavfsizligini tartibga soluvchi normativ hujjatlarga rioya qilinishi kabi masalalarga alohida e'tibor qaratildi. Tekshirishlar natijasida jami 3577 ta kamchiliklar aniqlandi. Aniqlangan kamchiliklarni bartaraf etish uchun inspeksiya tomonidan bajarilishi majburiy bo'lgan tegishli ko'rsatmalar kiritildi. Ko'rsatmalarda qayd etilgan kamchiliklarni aksariyat korxona va tashkilotlar belgilangan muddatda bartaraf etishdi. Biroq ayrim korxonalarda ko'rsatma talablari bajarilmaganligi natijasida huquqiy ta'sir chora qo'llash uchun tegishli huquqni muhofaza qiluvchi organlarga oshirilgan. Eslatib o'tamiz, O'z temir yo'l nazorat inspeksiyasi temir yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlashga mas'ul bo'lgan tashkilotlarga yuk va yo'lovchilar xavfsizligini ta'minlash va turli nuqson va kamchiliklarni oldini olish va bartaraf etish bo'yicha chora-tadbirlarni amalga oshiradi. 2021-yilning 3 oy davomida O'z temir yo'l nazorat inspeksiyasi tomonidan temir yo'llarda tashishlar xavfsizligi sohasida normativ hujjatlar talablariga rioya etilishi yuzasidan nazorat profilaktika tadbirlarini amalga oshirish maqsadida O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyati vazirlik va idoralarning temir yo'llarda poyezdlar harakat xavfsizligini ta'minlashga qaratilgan 1635 ta profilaktika tadbirlari o'tkazildi. Mazkur tadbirlarda faoliyati temir yo'llarda tashishlar jarayoni bilan bevosita bog'liq bo'lgan 9397 nafar xodim ishtirok etdi. O'tkazilgan profilaktika ishlari natijasida O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyati, vazirlik va idoralar yo'llarda temir yo'l harakatdagi tarkib, elektr ta'minoti, signalizatsiya va aloqa qurilmalari va boshqa texnik vositalardan foydalanish va ularni saqlashda belgilangan me'yorlardan cheklanishlar va turli nosozliklar tufayli yuzaga kelgan 3501 ta kamchiliklarni bartaraf etish uchun tavsiyalar berildi hamda tushuntirishlar o'tkazildi. O'z temir yo'l nazorat inspeksiyasi tomonidan Toshkent, Samarqand, Qarshi kitob, Maroqand, Buxoro uchastkalarida tezyurar va yuqori tezlikdagi yo'lovchi poyezdlar harakat xavfsizligini ta'minlashga alohida e'tibor qaratilmoqda. Mazkur uchastkalarda joriy yilning 3 oy davomida 151 ta seminar yig'ilish va profilaktika tadbirlari amalga oshirilib, kamchiliklar oldindan bartaraf etildi. Yuqori tezlikdagi temir yo'l uchastkalarida harakat xavfsizligini ta'minlashga oid chora-tadbirlar amalga oshirilishini tashkil etish va muvofiqlashtirish. Shuningdek, nazorat qilish bo'yicha idoralararo komissiya faoliyati yo'lga qo'yilgan bo'lib, mazkur idoralararo komissiyaning harakat xavfsizligini ta'minlash bo'yicha sayyor yig'ilishlari muntazam ravishda tashkil etilyapti. Yig'ilishlarda yuqori tezlikdagi temir yo'l uchastkalarida harakat xavfsizligini ta'minlash va yo'l qo'yilgan kamchiliklarni sifatli bartaraf etish, qayta takrorlanmaslik choralarini ko'rish bo'yicha O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyati va tegishli tashkilotlarga tavsiyalar beriladi. O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyati vazirlik va idoralarga qarashli temir yo'llarda yo'l qo'yilgan temir yo'l tashishlar xavfsizlik buzilishlarining tahlil qilinganda asosan 16 ta holatda harakatdagi tarkib va texnik vositalarning texnik nosozliklari hamda 9 ta holatda inson omilining salbiy ta'siri sababli yuzaga kelgan. Avtomashina haydovchilari ayib bilan temir yo'l kesishmalarida yuz berayotgan harakatdagi tarkibning avtotransport vositasi bilan to'qnashuvi, ya'ni poyezdlar va avtotransport vositalari to'qnashuvi harakat xavfsizligiga haqiqiy xavf tug'dirmoqda.
Temir yo'l kesishmalaridagi harakat tartibining avtomashina bilan to'qnashuvlari bo'yicha joriy yilning 3 oyida 9 ta holatga yo'l qo'yilgan. To'qnashuvlar natijasida 2 nafar fuqaro vafot etgan, halok bo'lgan. Kesishmalardagi to'qnashuvlar tahlil qilinganda barcha holatda avtomobil haydovchilarining aybi bilan ko'ngilsiz holatlar sodir bo'lganligi aniqlangan. Shu o'rinda haydovchilardan temiryo'l kesishmalaridan o'tishda qoidalarga qat'iy amal qilishlari, arzimagan daqiqalar uchun o'zlari va o'zgalar hayotini xavf ostiga qo'ymasliklarini so'rab qolardik. Inspeksiya tomonidan foydalanishga topshiriladigan harakatdagi temiryo'l sostavi xavfsizligi to'g'risidagi umumiy texnik reglamentni tasdiqlash haqidagi, temiryo'l transporti infratuzilmasining xavfsizligi to'g'risidagi umumiy texnik reglamentni tasdiqlash haqidagi hamda yuqori tezlikdagi temiryo'l transporti xavfsizligi to'g'risidagi umumiy texnik reglamentni tasdiqlash haqidagi O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi qarori loyihalari ishlab chiqilgan va o'rnatilgan tartibga muvofiq Transport vazirligiga kiritilgan. Hozirda mazkur loyihalardan ikkitasi tegishli vazirlik va idoralar bilan kelishish bosqichida bo'lsa, yana biri O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasiga tasdiqlash uchun kiritilgan. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun tashakkur.